Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan yana men o'sha Dejaz. Bugun biz sizlar bilan mana shu Gonzoni Diavolski Shutnik degan ruletkasini aylantiramiz. Bu yerda agar Gonzoni yuz tushsa, oxirigacha aylantirmaslikka harakat qilaman, chunki baribir CP yetmaydi. Bismillahir rahmonir rohiymni boshlaymiz. Ha, mayli. Vizitga chiqdi. Ha, bo'ladi vizitga ham. Yana boshladik. Tak. Karalevski bilan o'yin o'ynamayman. No, bo'ladi, mayli, rahmat o'shanga ham. Men aytgandek, bio propuskni olmaganda, bio propuskni olib qo'yishimiz kerak edi. Demak yana boshladik do'stlar, mana qani ketdik yana. Bismillah rahmon rahim. Sharmanda qilman. Avatar Siliganjo, mayli, dalchi davom etamiz. Parashut, uchmonskiy parashut. Podxodite, podxodite, yaqinlashinglar, kelinglar degani. Menimcha baribir Ganzogacha borolmasak kerak. Emotsiya, Jack in the Bank. Nima buni inglizcha qilib emotsiya qilib. Mayli, davom ettiraylik. Ha, bo'ladi, jur, davom ettiramiz. Aggressive. Yana davom ettiramiz. Yana davom ettiramiz. Ryukzak mosh smeha. Nima? Smeha, ryukzak mosh smeha. Tirjeshning kuchimi endi bu? Tirjeshning kuchimi? Kuchukchalar. Oxirgisi bu. Jumon. Ha, bo'lar do'stlar, mana ruletkani sizlar bilan birgalikda aylantira olaylik. Sizlar bilan Dejaz bo'ldi. Barchangizga rahmat.